mümkün. Britanya nega Fransiyani shuncha ishlarga qarab turdi? Eng katta dushman mana shu bo'lgan. Shuni yengdan yengandan keyin Britaniya erkin nafas oldi. Makedonskiy bilan Napoleonni solishtirib bo'ladimi? Doimo Aleksandrga anoq qo'ydi. İhlas qilib o'shanga o'xshamoqchi bo'ldi. Biz bellashgan muqim. Misrga yana qaytganmiz. Qolib islom dunyosi rus islomni qabul qilib keyin davom ettirishim kerak. Bizdagi xonliklar tarixini ham xuddi shu Napoleon kabi olib chiqsa bo'ladimi? Bo'ladi albatta, faqat ko'proq o'qish kerak, o'rganish kerak. Ko'proq o'qish kerak. Napoleonni sud qilishganmi deb so'radim? Yo'q, Napoleon sud qilisha olmaydi, uni faqat zavochna jo'natib yuborgandan keyin hali aytib beraman buni. Inglizlar g'irromlik qiladi Napoleonga. Chunki Napoleon unga sudga emas, Napoleon ulardan siyosiy boshpana so'ragandi. Meni sud qilinglar demagan Napoleon. Siyosiy boshpana so'ragandi Angliya hukumatidan. Lekin ular nomartlik qildi buni. Napoleon o'zi ataylab qilgan, o'zini ataylab topshirgan deyishadi Angliyaga. Angliyaga ataylab. Xo'p, uning avlodi haqida, mana bolalari bor deyapsiz. Afsuski, o'g'ay bolalari ham nima bo'lib ketadi? Katta-katta boyagim Valevskiyni aytdim-ku, u keyinchalik Fransiya tashqi ishlar ministri bo'ladi. Lekin u katta o'g'li bor edi boyagi, o'sha Denveldan tug'ilgan bolasi, u qimorvoz bo'lib, bir juda hali o'xshamaydi otasiga. U hatto Napoleon 3 bor edi, imperator bo'ladi keyin. Duelda olishgan ekan Londonda. U o'zini qarindoshimi? Unga yordam beradi Napoleon 3. U ablahisi, mening qarzimni so'rading deb duelda olishadi keyin. London politsiyasi aralashib sharmanda bo'lib chiqib. Lekin Valevskiyga qoyil qolaman, o'sha mana polyak nimasidan mahbubasidan tug'ilgan bola. Ruslar ataylab shuni xizmatga olmoqchi bo'ladi-da. Konstantin masalan, shahzoda Konstantin. Menga adyutant bo'l deganiga ko'nmaydi. Meni otam dedi, meni otam Napoleon dedi, men senga kelib-kelmasa ruslarga xizmat qilaman dedi. Ketib boradi, Parij, Fransiya ketib qoladi. Kamsitmoqchi bo'ladi ruslar uni. Napoleon o'g'lini adyutant qilib olishmoqchi bo'ladi. Endi o'g'a, nima deydi? Uni o'zini haqiqiy farzand haqida alohida aytamiz. Hali tug'ilmagan, endi keyingi mavzularda aytamiz. Xo'p. Agar o'zini Angliyaga topshirmaganda nima bo'lardi Napoleon? AQShga ketish ehtimoli katta edi. AQShga borganda bu odam baribir kamida senator bo'lardi yoki AQSh armiyasini boshqarardi bu odam aniq. Balki prezident ham bo'lib ketishi kerak. Juda qiziq holatda 19-asrda imperator va absolyut monarxiya deyarli. Bu juda qiyin masala, lekin Napoleon Amerika buni kutib olardi, taklif ham qilgan AQShliklar. AQShda bunga joy ham tayyor edi, hamma narsa tayyor edi. Unga taklif ham berishadi. Ketaylik Amerikaga deydi. Hali buni keyingi nimalarni aytib beraman, oxirgi nimalarida. Juda katta reja ham bo'ladi, lekin bu nimagadir Amerikaga bormaydi. O'zini Angliyaga topshiradi. Napoleon italyanmi? Endi korskalik. Aytuvdik-ku, asli italyan to'g'ri. Asli italyan. Xullas, Rossiya imperatori, podshosi Aleksandr bir nemis, Napoleon italyan. Xullas, mana shunday holat. Shvetsiya qiroli fransuzlar. Napoleonning generali. Xo'p, Waterloo jangi keyingi ko'rsatuvlarda oxirgi hali bor. Bir muxlisimiz yozibdilar, Napoleon tugab qolmasin debdilar endi. O'zi hali tugaydigan emas, lekin tugaydigan vaqt endi, hurmatli muxlis. Kamida 5-6 ko'rsatuvsa kerak hali, xudo xolasi. Xo'p. Napoleon davrida jahonda Fransiya bilan tenglashadigan yana qanday davlatlar bor edi? Britaniya imperiyasi va Rossiya. AQSh. Endi AQSh u paytda hali to'g'ri. AQSh emas. Yo, lekin flot to'g'ri AQSh Britaniyani yutib qo'ygan flotni. AQShni ola olmagan-ku Britaniya, bo'ysundira olmagan-ku. Shunga qaraganda Amerika Qo'shma Shtatlar o'sha paytda o'zini hududida zo'r edi. AQSh hech kim menimcha yuta olmasa kerak u yoqda. U yoqda. Lekin Yevropada emas albatta. Hurmatli muxlis, Italiyaniyada Napoleon qayta so'ralayotganiga yetib qo'yaman. Surxondaryolik masada italyanada. Napoleon Turkistonni bilganmi deb so'rashdi. Albatta bilgan, O'rta Osiyoni bilgan albatta. Amir Temurni bilgan-ku, qanday bilmaydi? Albatta. Samarqandni bilgan. Xos soqchilari haqida nega aytmayapsiz turklar haqida deysiz? Xos soqchilari haqida bir keyin ko'rsatuvda to'liqroq gapirib beraman. Rustam degani bor edi, bu o'sha mamluklarning sardori. Napoleonning bir 200 dan oshiq mamluk nimasi bo'lgan, telexranitili. Gvardiya. Xos nimalar. Bular Napoleonni juda ko'p nimalardan olib chiqadi, o'limlardan. Ayniqsa Rossiya urushida kazaklardan juda ko'p mana shular olib chiqadi, yorib.
juda kuchliydi haqiqatda mamluklar. Shaxsiy telegram itlari bo'lgan, ya'ni sallalarda yurgan hammasi. Qilichlarda, sallalarda yurgan. Napoleonga ruslar 2-3 bor hujum qilgan, ularga javob qaytarmay Portugaliyaga yurish qilgan deb yozibdi. Uni qaysi bor? Sulh tuzdi-ku Tilsitda, nimaga Rossiyaga yurish qilish? Yo, Tilsitdan keyin ham hujum qilgan ruslar. Yo, yo'q, yo'q, u keyin bo'ladi. Tilsitda u juda Tilsitda Rossiya uni hamma shartlariga ko'ndi. Qanday Rossiya bilan ittifoqchi bo'lsa, u qanaqa Rossiyasiga hujum qiladi? Napoleonning Misrga yurish qilishdan maqsadi nima bo'lgan? Avanturistik yurish edi, Angliya aytdi maqsad. Angliya. Napoleon necha yoshda vafot etgan deb so'rashdi. 1769 tug'ilgan bo'lsa, 1821-yil. Hop, salkam 53 bo'lam. 52. Britaniya nega Fransiyani shuncha ishlarga qarab turgan? Qarab turgani yo'q, qanday qarab turadi? 7 ta ittifoq tuzdirdi. Oxiri yengdi-ku Napoleon. Britaniya umuman qarab turgani yo'q. Agar qarab turganda u xalaq bo'lardi. Lekin Britaniyaliklar tan olar ekanda, Hayrat Xo'ja, Britaniya tarixida Britaniyaga Napoleonchalik katta düşman bo'lmagan hech qachon. Eng katta düşman mana shu bo'lgan. Shuni yengandan keyin Britaniya erkin nafas oldi. Abjaloldin mangi berdilar, keyin mamluklar podshohi, keyin bu alohida xalifalar Bobil Rustam turk bo'lmagan deb yozishdi. Ya turk bo'lmagan, lekin mamluk. Bu o'zi arman. Misrlik. Ha, misrlik. Arman deyshadi, yana nima deyshadi? Shu Kavkazdan olib kelingan qulda, bu keyinchalik shu mamluklar tarbiyalab. Britaniya quruq savol sab shu narsaga, Britaniya quruqlikdan bosib olmoqchi bo'lganmi yoki Britaniyani quruqlikdan bosib olmoqchi bo'lganmi? Britaniyaga desant tashlamoqchi bo'ldi, lekin epla olmadi, bo'lmadi. Nemislar ham, nemislar ham, Gitler ham epla olmadi. Chunki Angliyani ola olmaydi, aytayapman-ku. Men oldin o'ylardim, nimaga shunday katta davlat SSRga hujum qiladi yoki Napoleon nimaga Rossiyada bahaybat Angliyani olsa bo'lmaydim. Bolalarcha o'ylaganmizda, bilmaymiz-ku u o'ta olmagan ekan, ikkalasi. Haqiqatan mana Gitler 40-yil Angliyani ola olmaydi. Lekin bahaybat SSRga hujum qiladi. Napoleon ham shunday. Napoleon Rossiyaga hujum. Angliya bunchagina ku, lekin Angliyani olsa bo'lmaydi. Ahmoqmi ular ikkalasi? Shundan bilsa bo'ladi-ku, flot o'ta olmaganligini. Makedonskiy bilan Napoleonni solishtirib bo'ladimi? Bo'ladi, nega bo'lmaydi? O'zi doimo Aleksandrga nima qilgan Napoleon? Doimo Aleksandrga anov qilgan. Ixlos qilib, o'shanga o'xshamoqchi bo'lgan. O'zi bellashgan nuqul. U nuqul Hindistonni xohlaganku borishni, o'sha Aleksandrning yo'lidan. O'zi Misrni ham shunga olgan. Ha, o'sha Aleksandr bilan bu bellashmoqchi bo'ldi. Xo'p, Usmonli davlati o'sha paytda kuchli bo'lganmi? Yo'q, endi kuchli edi, endi unchalik emas, oldingi davridagi emas. Sulaymonlar davridagidek emas edi. Turkiya bilan urushganmi Napoleon? Ha, Misr Usmonli. Ha, Misr. Va biz bilamiz, turkiyalik bir do'da o'sha Aljazar, ha? Turkiyalik bir do'da 70-80 kirganmi? 90 hattoki. Juda ham ulug' yoshda Napoleon u shaharni ola olmagan. O'sha do'da himoya qilayotgan shaharni ola olmagan. Napoleon ola olmagan. Endi tasavvur qiling, mana shu do'dadan sal yoshroqlar chiqib urushganda, jiddiyroq urushganda Napoleonni mag'lub etishi mumkin edi-ku. Borishmagan. Xo'p. Misrga yana qaytganmi deb so'rash. Yo'q, lekin o'zi Napoleon keyinchalik esdaliklarda yozgan, men o'zi o'sha yerda qolishim kerak edi, Misrda. Qolib, islom dunyosi, islomni qabul qilib, keyin davom ettirishim kerak edi. Shunaqa gaplari bor. Shu yerdan bir aniqroq aytingchi endi, savollarni to'xtatib turamiz. Misrda o'sha keyin o'sha Avliyo Yelena orol, Muqaddas Yelena orolida yozgan kuni nimasida, esdaliklarida. O'sha afsuslanib yozganda, men Yevropaga bekor qaytganman. O'sha Misrda qolishim kerak edi va musulmon dunyosiga bosh bo'lib yurish qilishim kerak edi deganda, Islomni qabul qilmoqchi bo'lganmi? Endi qolishim kerak degandan keyin aniqda Islomni qabul qilardi. Arablar unga taklif berishdi-yu, Islomni shart qo'yishdi-yu. Agar Islomni qabul qilsangiz, butun musulmon dunyosi sizga ergashadi degan. Napoleon shuni keyin afsuslanib aytganda, men demak o'shalar qolishim kerak edi o'sha yerda.
Nega bunday degan? Axir butun Yevropani bo'ysundirgandi-ku. Keyin. Yo, keyin afsuslanganda endi afsuslanib yozgan, shu Yevropaga qaytmasim kerak edi. Asosiy meni u yoqda balki ular bilan g'alaba qilardim degan. Yo'q. Balki tushunish qiyin bo'lyapti, ixtiyor. Endi mana shu joydan sal aniqroq gapirsamiz. U Misrdan qaytgandan keyin asli g'alabalarining eng kattalari shundan keyin boshlandi o'zi. Yevropada. Yevropada. Prussiyani yutdi, Avstriya, Rossiya qo'shinlarini yutdi. Rus qo'shinlarini 2-3 martalab yutdi. Shunday. Lekin u afsuslanyapti. Nimadan bo'lishi mumkin? Endi bilmadim, o'sha xristian dunyosini, balki nasorolarning o'sha xoyilligini nima qilganmi o'zini? Juda ko'p xiyonat ko'rgan. Xiyonat ko'rdimmi? Balki endi yoki Yevropaning axloqsizligidan. Balki bo'lishi ham mumkin. Axloq. Chunki axloqsizlik barib charchatadi-ku. O'sha nimani yuqori qo'yganda u musulmonlarning nimasini, olamini keyin barib yuqori qo'ydi. Tushunib yetgan. Tushunib yetgan. Hurmatli muxlislar, mana shunday gaplar.